говорил уже об этом в самом начале специальной военной операции. Если кто-то, подчеркну еще раз, если кто-то вознамерится вмешаться в происходящие события со стороны, то они должны знать, да, и будут создавать для России неприемлемые для нас угрозы стратегического характера, они должны знать, что наш ответ на встречные удары будут молниеносными. Kimdir aralashsa, keskin javob qaytaramiz. Hech kim maqtan olmaydigan uskunalarga ega emas. Putin Ukrainadagi urush sabab yana G'arbga tahdid qildi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Davlat Dumasi va Federatsiyasi kengashidagi maslahat organi hisoblangan ikki palata spikerlari, ularning o'rinbosarlari, Davlat Dumasi hamda Federatsiya kengashi qo'mitalar rahbarlari, hududlardagi qonunchilik organlarining spikerlari ishtirokidagi yig'ilishda nutq so'zladi. Meduza Putinning ushbu yig'ilishdagi nutqining qisqa shaklini taqdim etdi. Ukrainada sodir bo'layotgan ishlarga aralashgan va strategik jihatdan tahdidlar qilganlarga ayovsiz javob beriladi. Buning uchun hech kim maqtan olmaydigan uskunalarga egamiz. Biz ham maqtanmaymiz. Kerak bo'lsa ulardan foydalanamiz. Bu borada barcha qarorlar qabul qilingan. Mamlakatimizga do'st bo'lmaganlar yildan yilga Ukrainani Rossiyaga qarshi qayrab yangi geosiyosiy qurol ishlab chiqishga urindi. Ukrainani Rossiya bilan to'g'ridan-to'g'ri to'qnashuvga undadi. Ular hatto Qrim va Donbassga hujum rejalarini ham tuzgan edi. Yangi sanksiyalar cheklovlar orqali Rossiyaga qarshi iqtisodiy urushga tayyorgarlik ko'rildi. Ammo iqtisodiy bug'ish rejalari amalga oshmadi. Rossiyalik harbiylar vatanimiz oldidagi real xavfning oldini olishdi. So'nggi kunlardagi voqea hodisalar, xususan Kiyev hukumatining yadro quroli yuzasidan e'tirozlari, Ukraina hududida G'arbning biologik laboratoriyalari tashkil qilinayotgani, mamlakatga eng zamonaviy qurol-yaroqlar yetkazib berilayotgani, bizning ushbu harakatlarga nisbatan reaksiyamiz to'g'ri va o'z vaqtida berilishini tasdiqlaydi. Qrim, Rossiya, Donetsk Xalq Respublikasi va Lugansk Xalq Respublikasi aholisining xavfsizligini kafolatlash uchun qilingan tarixiy maxsus harbiy operatsiyaning barcha maqsadlari to'liq amalga oshirildi, degan Vladimir Putin.